Bir Yahudi musulmonni o'z uyiga mehmonga chaqirdi. Mehmonga uzum qo'ydi. Musulmon uzumni yedi. Keyin Yahudi unga xamir, mast qiluvchi ichimlik keltirdi. Musulmon xamirni ichmadi. Yahudi mazax qilib, "Siz musulmonlar juda g'alatsizlar. Uzumni halol deysizlar, xamirni harom deysizlar. Va holanki bu xamir shu uzumdan tayyorlanadi-ku." desa bo'ladimi shunda musulmon Yahudidan, "Xotining bormi?" deb so'radi. U hadaya javob qildi, "Chaqir xotiningni." Yana musulmon undan, "Qizing ham bormi?" deb so'radi. U hadaya javob qildi, "Qizingni ham chaqir," dedi. Keyin Yahudiyga qarata, "Ko'rmaysanmi? Alloh senga xotiningni halol qilib, qizingni harom qildi. Va holanki qizing xotiningdan tug'ilgan," desa bo'ladimi, nima qilishini bilmay, bu holatga tushib qolgan Yahudi ko'p o'ylab o'tirmay, shu ondayoq islomni qabul qildi.